1 300 000 qilib berishadi. 1 350 000 bilan 1 450 000. Hamma komplektimizda mana bunaqa stuli bor, aka, to'rtta oyoqli bo'lgan. Assalomu alaykum, azizlar. Jizzax shahrida, Orom bozori yaqinida katta ishlab chiqarish joyi bor. Oshxona уголок larni sizlarga video qilib o'tyapmiz, aka. Оптом narxi mana bunaqa komplekt уголок larni joyida, aka, оптом chilarga ham video tashlab qo'yasiz, olib sotayotganlarga ham 1 300 000 qilib berishadi. Komplektka mana bunaqa stoli, ikkita pufigi mana ikki bo'lakdan iborat, beshta yastig'i bor, ikki tomonda tegi ochiladi. Sifatlari zo'r, aka, российский laminatdan ishlanadi. Mana bunaqa шоколадный variantlari bor. Buni оптом joyida stol komplekti bilan 1 450 000 so'm qilib beradi. Mana bunaqa ikki bo'lakli, mana bunaqa pufiklari, stoli ham bor. Bunisini narxi 1 350 000, aka. Mana buni rangini qarang, juda ajoyib ishlangan, aka. Оптом joyidan video qilyapman sizlar uchun. Narxi 1 450 000 so'm. Mana bunaqa, aka, high teknik chiroyli tikilishiga nechi bilaman, toshkentliklar mana shunaqa narsani yaxshi ko'radi, siz ham yaxshisini olishingiz kerak. Shu sababdan mana shu komplekt sizlarga 1 450 000 qilib beramiz. Hamma komplektimizda mana bunaqa stuli bor, aka, to'rtta oyoqli bo'lgan, oyoqlaringiz tegib qolmaydi. Hammasini mana bunaqa ikkitadan mana bunaqa pufikchalari ham bor, sifatlari zo'r. Bemalol kelib xarid qilishinglar ham mumkin, aka. Ko'rgazmada ham bitta ikkita variant bo'ladi, materiallarni ham ko'rsatishadi. Sifati zo'r. Asosiysi, manzilimiz Jizzax shahri, Orom bozor yaqinida, Yaxtalli mahallasida. Kelib, man оптом chilar nomerini hozir yozib ketaman, bemalol telefon qilib заказ qilinglar. Agar sizga Samarqanddan, Buxorodan, qayerdan bo'lsangiz ham kerak bo'lsa, доставка xizmatlari bor, kelishilgan holatda qilib berishadi. Объем lari katta, pastda nomerlari bor, tezroq qo'ng'iroq qiling.